Salam azizler. Demek ötken dərsdə kepa gəncəmizdən davam etdirsək belə. Demek birinci növbədə esilə dəbsə main dartımızı çinin top toza qılar gəndik esilə dəbsə. Bu sefer yana başqa tənəz qorşdurmaqçı. Mən bunu bekardan bekar yıxmayıp mən. Səbəbə ilacı var ki, özü ilə qol ilə gelistirir ki, hərəkət qılayıp mən. Demek bunu uçur təşədim qorgan ilə də. Şunu şu qısmını yam uçur təşəb. Bizə bunun üçün də özümüz hazır pasta yazı digən klaslarımızı kırçıda belgiləb getirmek. Şurada run app material dartın içindən gələdi və bunun üçün də mən my app işlətməkçi mən. Lekin my app hali yox və mən pasta onu endi bildirəm. Çün deyiləm. Ama class deyiləm. Class neçədə nə işiniz gerek? My app deyiləm və my app neçədə extensive olədi. Nəmədən extensive olədi? Status state albəttə kəttə xərf bilən status widget-dən extensive olədi və bunun içində bizə mən yazışımız mümkün. Özümüzgə kereli widget-ləni hamasını kötü alışımız mümkün. Albəttə mən qov xata qalamam bunga. Şunaqa yazışımız kerak bo'ldi. Xo'p, buning ichida birinchi qiladigan narsamiz nima edi? Override deb yozilmi? Shu yerda o deb bo'lsanglar override metodini chiqarib bermas. Ya'ni agar chiqarib bermasa, shuni ustiga shundoq kelib turib, bunga bossanglar ham bo'ladi albatta, lekin to'liq o'zingizlar ham yozishingiz mumkin. Override qildik, build kontekstda shuni o'chirib tashlab, shu yerdan bittagina return qilsak bo'ladi. U xatoni ushlash holati ham throw bilan xatoni ushlash ham qolsa bo'ladi, lekin xohlasanglar o'zingizlar boshqatdan chiqarishingiz mumkin. Material appni ichida nima yozishimiz mumkin? Bizlar birinchi navbatda theme yozishimiz mumkin, to'g'rimi? Theme nima qilardi? Bizga yangi tema kiritib berardi. Theme data dedim va buni ichida man theme'imni kiritib ketishim mumkin. Nima deganda primary switchda color bergandik esingizda bo'lsa, bizning colorimiz nima edi? O'sha documentation xalaqit qilmasin sizlarga. Colors dot blue deyishim mumkin. Ki black bo'lmasa xunuk bo'ladi. Blue bo'lsa blue. Okay. Ana undan keyin man past tushib shunga bitta belgi qoldiraylik. Bunga belgimiz qoldiraylik, chiroyli chiqadi. Bu yerda return qilgan, ya'ni theme'imni man return qildim va yana mana title'ni nima qilishim kerak? Return qilishim kerak. Title'dan keyin home qoladi. Agar home'ni yozganimdagi shuni xatosi ketadi. Shundaylam shu yerda xato chiqib turibdi-yu, hozir shuni xatosi ketadi bizga. Title yozishimiz mumkin. Title'ga misol uchun material app dedik misol tariqasida va bu yoqdan yana bitta tashlab home yozishim kerak. Men home qismini yozishim kerak. Home nima desam home sahifasini yozishim kerak xolos. Tushundinglarmi? Bu yoqda misol uchun my home page deyishimiz mumkin. Bu home page da pastda bildiraman hali. Xo'sh, buni kiritdik biza, faqat shu yoqda biza nimaga bildirmayapti? Sin datani shunaqa qilib yozishimiz kerak ekan. Bo'ldi hamma. Xatoyimiz ketdi. Endi pastga yozishimiz mumkin. Faqat bu safar men nima deyishim kerak? Bilasizmi, class deyman. Endi o'zgartira oladigan narsa qo'shmas oldi. Shu oxirgi marta my home page ni ham qo'shaylik. My home page tepada bildirganim my home page buni ko'rdinglar. Extend qilamiz. Nimani extend qilamiz? Status widget'dan extend qilamiz. Hali yana status widget'dan extend qildim va buni ichidan nima yozishimiz kerak biz? Xuddi boyagidek override qilishimiz kerak. Shuni o'zini copy paste qilsam ham bo'ladi. Xohlasangiz bu yoqdan shundoq shuni tashlasangiz bo'lgan. Shundoq o'chiraman. Shu yoqdan faqatgina return qilsa yetadi hozircha. Ularga ham keyinchalik to'xtalamiz. Return qildim. Nimani return qilay? Misol tariqasida center'da bo'lsin, center'ning ichida komponent yoki bo'lmasa bir hafta child bo'lsin. Child nima bo'lsin? Text bo'lsin. Shunchaki men text yozdirmoqchiman. Va textimiz misol uchun salom bo'lsin. Salom texti bo'lsin. Va bu yerda xato berganining sababi men buni qaysi ichida yozishim kerak edi. Okay, bo'ldi. Mana xatoyimiz ham ketdi. Shuni yopamiz. Yopdikmi? Menimcha hammasi tugadi va men tepada e'tibor qilinglar. My app'ni ishlatdim. My app'im shu yerdan kelayotgan app. Shuning uchun katta deb yozishim kerak. My app'ni kiritdik va my app'imni my app'imni ichida my home page ishlatdik. O'tgan darsda qilganmiz. Shunchaki qisqagina qilib takrorlab ketdim. Bu yerda esingizda bo'lsa, shuni ikkalasini ichidan yozgandik biz. Ularni o'chirib turaman. Ularga chalg'imanglar. Shunchaki men endi home page'imni ko'rishim kerak. Home page'imni ichida salom degan yozuv va app bar yozdikmi biz bunga? App bar yozganimiz yo'q. Shunchaki title sifatida material app degan yozuv kelib chiqishi kerak bizga ishlatdik. Qani, ya'ni shunchaki hech qanaqa home bar ham bo'lmaydi. Shunchaki salom degan yozuvni o'zini ko'ramiz. Chunki biz nima ishlatmadik? Scaffold bildirganimiz yo'q va app barlarni bildirganimiz yo'q. Ularni yozganimiz yo'q. Xo'p, misol tariqasida biz app barlarni kiritish uchun nima qilishimiz kerak? My home page'im qaranglar, my home page'imni alohida qilib bo'lganim sababi buni bosh sahifaga ko'chiraman men keyinchalik. Bu yerda men shunchaki center'da yozuv return qilgandim esingizda bo'lsa, bu safar sal boshqacharoq narsa qilamiz. Shu yerda shuni o'chirib tashlasam bo'ladi. Bo'ldi. Shu return ichida nima qilishim kerak? Men scaffoldni qaytarishim kerak. Scaffold dedim va scaffoldni ichida man app bar yozishim mumkin edi esingizda bo'lsa, app bar dedik va buni ichida child'lari bor edi esingizda bo'lsa, qanaqa child'i bor edi? Title bor edi va title'ning ichida man nima deb yozishim mumkin? Text widget'idan foydalangan holatda application deb yozishim mumkin edi. Bu bizani app barimiz ichidagi nima yozuv. Application deb shunchaki qisqagina qilib yozdirdim va bu application yozuvidan keyin nimalar kirita olaman? Men birinchi navbatda floating action button ko'rsatmoqchiman sizlarga, chunki bu safar endi narsalarimizni o'zgartirishga harakat qilamiz. Bu yerda floating action button kiritdim va floating action buttonini ichida unpressed
nima istaydimizga required qiymati to'g'rimi? Unpressed required qiymatida shuning uchun men bu yerda ishlatib ketishga harakat qilaman. Buni doimiy tarzda. Shuni yopdikmi? Shunchaki ichi bo'sh tursin, faqatgina lekin ishlasin degan maqsadda yozdim buni. Shuni chiroyliroq qilib yozmoqchi bo'lsanglar, shunaqa qilishinglar mumkin albatta. Shuni ham shundoq qildikmi? Menimcha hammasi joyida. Xo'p, undagi floating action buttonimizni yozdik. Bizani floating action button shu yerda tursin, qolgani pastda tursin, chiroyli turadi. Shu yerda floating action buttonimizni kiritdik va undan keyin nima qismimiz qoldi? Body qismimiz qoldi, to'g'rimi? Shuni ham albatta yozib qo'yishimiz mumkin. Undan keyin body qismini yozamiz. Body qismida nima yozgandik? Serialda bo'lsa, misol uchun centerda nimadir ekranga bostirishimiz mumkin. Center dedim va undan keyin birinchida child bo'ladi albatta va child'ning ichida shu takmit ishlar xarab qilmasin. Child dedim, child'ning ichida column yozishim mumkin. Xuddi o'tgan darsda qilgan narsalarimni takrorlayapman, sizlarning ko'zingizga yana ham ko'proq oshna bo'lishi uchun. Children kiritamiz biz. Ya'ni children'imiz widget'lar oladi va widget xohlagan widget'imizni kiritishimiz mumkin edi. Misol tajribasi text widget'ini kiritib ketaman men. Misol uchun button'ga bosilish soni. O'tgan shu anaqa default application bor, o'sha default application'ini masalaga hech qo'lda yozib ko'rsatmoqchiman. Bu yerda yana bitta text yozdirishimiz mumkin va shuni ichida shunchaki 5 ta yozib ketaman. Ya'ni button'ga 5 marta bosilganini hisoblab turasizlar. Buni keyinchalik o'zgartiramiz albatta, shunchaki shu holatida qolmaydi. Text style yozib olsam kiritamiz buni va font size'ni ozgina katta qilib qo'yishimiz mumkin. 26 dedim va font weight'ini bold qilsam menimcha yetadi. Font weight bold yoki nuqta bo'ldimi? Nuqta bold. Albatta test qolib ketdi. Shuning uchun chiqarmayotgan ekan menga font weight.stringkin bold. Yo'q, shuni katta harf bilan ekan. Uzr aytib bermaysizlar. Font weight deganda yana bold deb yozishingiz kerak edi. Faqat shu sig'magani uchun ozgina chalg'itib turaman. Okay, shuni ham shu yerdan tushirdikmi? Shuni shu yerdan tushirib, shu yerdan shuni ham shunaqa qildingmi? Bo'ldi. Menimcha endi joyida hammasi. Xo'p, endi bir marta ishlatib ko'rishimiz mumkin. Ko'rganingizda bizani application barimiz keldi va buttonga bosilish soni deb mani ekranga yozuvini chiqarib berdi. Faqat endi men buni centerga chiqarish uchun nima qilishim kerak? Men hozir centerda turibdi. Men center dedim, faqat bu column sifatida centerga turgani uchun tepada turibdi. Men buni nima qilishim kerak? Main axis alignment qo'shishim kerak. Esingizda bo'lsa, main axis alignment qo'shgandik. Main axis alignment dedim. Ya'ni main axis alignment center deganimizda centerga kelardi. Endi bularni yodlashinglar kerak bo'lsin, davom. Xo'sh, ko'rganingizda o'rtaga keldi va shu button ichiga ham bitta icon qo'shsak bo'lar ekan biz. Qani floating action buttonimiz? Men bu yerda turibdi. Buni ichida men icon qo'shishim mumkin edi kerak bo'lsa. Icon faqat child deb yozib, buni ichida icon ishlatishimiz mumkin edi kerak bo'lsa. Icons.1 ila add ishlatib ketmoqchiman. Rang berib o'tirmayman, faqat shu yerda icons da ishlatmayapti. Buni ko'rish uchun shunchaki childga bosasizlar. Nimalar ishlatish mumkin ekan buni ichida? Widget ishlatish mumkin ekan. Widgetlar ichida nima bor? Widgetlar ichida bu yerdan ko'rib chiqishingiz mumkin. Shu yerda agar topasam unga ko'p vaqt ketar ekan. 1 daqiqa. Qayoqqa ketib qoldi? Mana childimiz. Childimizda widget kelish kerakligini bilsanglar bo'lgani. Ani men bitta child yozish uchun men bunga o'xshagan nima qilishim kerak ekan? Uni birinchi navbatda widgetini bildirishim kerak ekan, tushundingizmi? Agar widgetini bildirmasam menga nima qiladi? Birinchi bor deydi, birinchi button nimani olib kel deydi, birinchi widgetini olib kel, widget olgandan keyin men senga qo'shib berishim mumkin deydi. Tushundingizmi? Xo'p, xo'p, xo'p. Endi buni kelinglar xohlasanglar qo'shib ketinglar buringlar shu onda. Icon buni ichida qavsni ichida icon icons adashmasam icons dot dot add qo'shib ketishimiz mumkin. Menimcha bunga rang berib o'tirmayman. Rang berishinglar mumkin. Hozir oqda keladi adashmasam. Ko'rganingizda oqda keldi. Shunga bosganimda shu ortib kamayish kerak. Mana hozir xohlaganim shu, tushundingizmi? Va unpressedda ham nimadir qilishimiz mumkin edi albatta. Bu sizlarning xohishingizlar. Unpressedda misol uchun debug printdan nimadir chiqarsin deyishinglar mumkin edi. Kelinglar uni ham qilishimiz mumkin xohlasanglar. Birinchi navbatda floating action buttonimizga floating action buttonimizga men bu yerda unpressed qo'shdim. Faqat buni ichida bitta debug printda o'tirib ketishimiz mumkin edi. Ammo hozircha shart emas bizga, lekin qo'shilgan bo'ladi. Faqat undan oldin bilishingiz kerak bo'lgan ba'zi bir narsalar bor. Shu tepada home qismida esinglar bo'lsa, qaranglar, home da my home page deb ketgan. Buning ichida title sifatida men parametr ishlatib, pastda uni qiymatini bildirib ketishim mumkin. Shu yerda misol uchun men bitta o'zgaruvchi turib kiritaman. Faqat o'zgaruvchi turim nimada bo'lishi kerak? Final da bo'lishi kerak. Ya'ni o'zgarmasa o'zgaruvchi turib bo'lishi kerak joyda. String kiritaman. String va buni title deb belgilay emas. Buni title tepada ishlatamiz. Title dedim va pastdan shundoq kelib men yozishim mumkin my home page. E'tibor qilinglar, o'zini ichida override qilyapman. My home page dedim va buni ichida this dot
title deyişim gerek. Şunu yaptım mı burada? Yani şu title'ını ben burada işlettim. Fakat bilmeyi hata verdi bize ki. Şu belgelerini kaldırmaya gelmek için buluşum mümkün mü? Bir de kırdım bunu. Bir de şu tanımı etken buluşum mümkün. Bir dakika. Remove unused element'e işletilme element'le maçıp taşlede yaptı. Şunu açıp taşlede koruyalı bize. Ne de işimiz mümkün bir de title. Title sıfatı da Talking My Home Page yazdırıp geçişimiz mümkün. Fakat bunu hem tanımadı. Ne için tanımadı? Name parameter title isn't defined. Defined de yaptı. Yani tanıtılmadı de yaptı. Hop, stateless widget'imizi kırdıklarımızdan ki final'da şunu uzgarıştığını kırdım. Elbette bunu bize hazırca şunçaki string de verip geçeceğim böyle de. Lekin final deyem kosa böyle de. Yani uzgarmaz böyle de şundakam. Bir oda şu my home page'imini bir oda işlettim. Ve parametre sıfatı da içinde this title dedim. Hoş, this title'ını ne demek tanıma yaptı bir oda? Ben bir oda string'imini kırdım title'da. Title must be initialized. The final variable title must be initialized deyipti. Okey. Bunu çöp taşıyalım mesela. Bir dakika şunu akılayalım. Bunu ismini title bar kılayalım. Ama belki title başka önce de işletilgen buluşu mümkün diye maksatta. Yok bunu işletme yaptı. Elbette ayıp gibi bir mesele. Bu override'in içi diyoruz bize. Ayıp gibi bir mesele. Ben salgını çalgıdım. Bugün kop mavzu ettim. Çünkü şunu şu anda çürüşümüz gerek. Elbette override bugünden ki bize build böyledi bize widgetlerimiz. Ayıp gibi bir mesele. Demek string kalıp title'ını kritik title bir deyişimiz şart mesele bu arada. Çünkü snap kurdum bunu. Kop genelde ben makaldım. Bir anda string title'ını kırdım. My home page'de içi de this title'ını yazdırdım. Ve bir anda title geldiğinde pastama title'ını ve maruz seçim mümkün bunlar iken. Hop, endi nima qilishim kerak? Shu my home page mana bu tepadan chiqishi uchun mana bu title'ni, shu title'ni nima qilishim kerak? Application sifatida ishlatishim kerak. Bo'ldi, mana shu narsani o'zi ishlatib ko'rishga harakat qilamiz endi. Ya'ni mana widget sifatida chiqarganimda ham shundoq kelaman. Main dartimni agar shu myimni qayoqqa chiqargan bo'lsam, shuni o'zini o'zgartiraman, ko'rganingizda deb bu yerda ham o'zgaradi. Endi nima qilishimiz mumkin yana? Bu yerda menimcha shuni o'zi yetadi hozircha, chunki mavzuyimiz ham cho'zilib ketdi. Shu orada shu my appni kiritdik va my home page ni kiritdik, boshqa hech narsa kiritmadik. Bu my home page ni ichida endi amallarimizni bajaramiz. Shuni ustiga bosganimizda shu yerdan 5 6 7 8 va hokazo shunga o'xshab ko'tarilib ketaverishini endi nimaning ichida my home page ni ichida amalga oshirishga harakat qilamiz.